Ehtiyot bo'ling, eshiklar yopiladi. Keyingi bekat. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlarim. Ushbu roligimiz bizni joylashgan manzilimizni siz oson va tez topishingiz uchun hukmingizga havola etilmoqda. Akademiya Otabek Polatov o'quv markazi Yashnobod tumanida joylashgan. Do'stlik metrosidan uncha uzoq bo'lmagan. Piyoda yurib 10 daqiqada yetib olishingiz mumkin bo'lgan yerda joylashganligini shu videorolik orqali bilib olishingiz mumkin. Bizni ish ofisimiz va o'quv markazimiz joylashgan manzilga tashrif buyursangiz, siz va farzandlaringiz uchun juda ko'p imkoniyatlarni qo'lga kiritishingizga kafolat beramiz. Avvalo, Yaratgan Tangrim qo'llab-quvvatlab tursa, biz siz bilan uzoq yillar hamkorlik qilishga tayyormiz va biz bunga ishonamiz. Ko'rib turganingizdek, bu rolik faqat manzilimizga aniqlik kiritishimiz uchun suratga olinmoqda. Buning uchun shaxsan men o'zim Do'stlik metrosidan to'p bizni manzilgacha piyoda yurib ko'rsatib beraman. Aziz zamondoshlarim, tashrif buyuring. Biz bilan bog'laning va biz bilan hamkor bo'lib, yutuqlarimizga siz ham sherik bo'ling. Demak, biz sizni kutib qolamiz. Hurmat va ehtirom ila Otabek Polatov jamoasi.